Salom hammaga jigarlar, sizlar bilan Zero Bulldrop. Jigarlar, sizlarga aytib o'tishdan oldin mana bu bizani kanal Zero Bulux degan mana qara kodi. Biza balansimizdagi 150 bulcoin to'ldirib olganmiz. Endi xudo xohlasa shuni ko'tarishga harakat qilamiz. Qani ketdik bo'lmasam jigarlar. Birinchi boshlaymiz. Mana bitta birinchi qiladigan ishimiz hamster. Hozir mana hamsterga kirib olamiz. Hamsterdan bittalik ochamiz. Ochamiz. Mana yedirdi. Endi qaranglar, jigarlar, taktikani iti bu. Mountga o'tamiz-da. Xudo xohlasa hozir beradi. Ha, Elfikaga o'tamiz. Shunday qilib bitta mana bunaqa qilib shunday qilib bitta bosamiz, xudo xohlasa hozir beraveradi. Qani ko'raylikchi. Yaxshi, 100 normalniy. Crashga o'tamiz, 8 da ko'paytiramiz. Bosamiz, mana xudo xohlasa beraversa normalniy bo'lib ketsa, endi sizlarga kommentda normalniy komment yozgan odamga 325 yuz o'zimdan podarka qilib yuboraman. Bosamiz hozir, qaranglar. Xudo xohlasa normalniy ko'tarib olsak, srazu yuzini chiqarib Telegram kanalda ham 100 yil o'ynaymiz, sizlarga aytsam. 100 yil lobbilar bo'ladi, redeem kodlar tashlab turamiz. Shunday qilib ko'taramiz jigarlar. Mayli. Bu mayli yedira qolsin, mayli endi. Amti hozir. Keyin aytgancha jigarlar, kommentga qaysi keysni ochimizni yozib qoldiringlar. Keyingi anavda videoda sizlar aytgan keysni ochamiz. Mana bitta taktika qilamiz. Qani bismillah deb ochamiz. Mana jigarlar. Bitta berorsa вообще pizdes bo'ladi. Молодец. Хорош jigarim. To'xtanglar. Mana bunaqa qilib endi личный kabinetga o'tamiz. Normalniy keys bo'lsa ochaveramiz. Endi mana bu balansga Pavkdagi balansga e'tibor bermaysizlar. 69. Mana buni bitta ochib ko'raychi. Shunday. Bitta ochamiz, xudo xohlasa normalniy beraversa bu ham. Mana ketdik. Mana jigar. Mayli, mayli. Yedira qolsin, mayli. Sapyorga o'tamiz, 328 ni qo'yib ko'ramiz. Ha, bismillah. Mayli. Endi botga o'tamiz, keys normalniy keys bo'lsa hozir mana bitta yangi qo'shilgan 99 lik keyslardan ochib ko'ramiz. Agar bersa normalniy вообще shikolat bo'ladi. Bilmayman, mantini ochib ko'rish kerak-da, mantini. Bitta ko'rayda shuni. Manti, вообще manti yegim kelyotgandi o'zi. Bismillah. Ketdik. Bitta pichoq beraversa bo'ldi, perchatki yoki pichoq. Yaxshi jigarlar, mana ko'rasizlar jigarlar, o'zinglar normalniy berdi. Manti yegim keldi deganimga beraverdi уже. Endi jigarlar, sizlar bilan 39 lik keys. To'xtanglar, mana cheremisha ochib ko'raylik-da. Вообще ko'zga issiq ko'rinyapti. Bu boya qani bismillah. Ketdik jigarlar. Beraversin bitta mana bu sitrakdan bersin. Ha, bulldrop jigar, sitrak, sitrak. Yaxshi jigar, yaxshi. Молодец. Sendan zo'ri yo'q jigar. Endi xudo xohlasa botdan 59 lik. Qani jigarlar. Bismillah. Ketdi mana jigarlar. Mana bilan sitrakidan bersa buni ham. Вообще. Давай jigar, sitrak bormi? Mayli, mayli. 29 230 bo'ldi jigarlar. Yana chinamisha. Mana bunaqa qilib pastga tushamiz-da. Cherimashkami, cherimishami, shundan bitta ochamiz. To'xtalar. Mana bu itdan ochib ko'raylikchi. It. Mana jigar. Mana. Bismillah deb bitta ochamiz. Mana jigar, ketdik. Mana. Mana sitrakdan bitta sitrak, sitrak, sitrak. Ya, молодец, mayli. Rahmat senga. Mana bunaqa qilib bitta. Yo, mayli, mayli, bundan chiqib endi 63 bo'lsa, 59 lik bo'lsa, shundan ham ochaveramiz jigarlar. Скуф ochsammikin yoki shashlik yegim kelyapti ha mani. Aytgancha shashlik yegim kelgandi. Mana. Bismillah, mana jigarlar. Mana sitrakidan bersa вообще zo'r bo'lardi. Sitrak, sitrak jigar. Nechi bu? Ye, shashlik yegim kelmay qoldi jigar. Mani shashlik yegan paytim, ye, shashlik yemoqchi bo'lgan paytim umuman настроение ni tushirvording lekin. Mayli, mayli. Mana bitta, bitta, ikkita нормальный keyslar bo'lsa, shundan ham bitta ochib yuborsak. Ha, kebob qanday ekan bu? Нормальный berish kerak. Bismillah, qani ketdi jigar. Mana bundan yoki sitrakidan bersam ham buni. Вообще vajali. Mayli. Shunday qilib высокий qilamiz. Shunday. Bismillah, mana jigar. Нормальный berib qolsa, lekin mana buni sitraki вообще kayf bo'lardi. To'xta, to'xta, voy jalla. Voy, 210 dan o'tib ketganni. Krashga yana bitta kirib ko'raylikchi. Agar нормальный o'xshab qolsa zo'r bo'ladi. 928. Et, bosil гандон. Давай. Ana нормальный berib turmagan, mana 26x bergan, mayli. Xudo xohlasa bitta berib qolsa нормальный qilib, sizlarga o'zim UC tarqataman. Kanalga o't qo'yinglar, jigarlar. Kanalda ham har kuni UC lobbylar, redeem kodlar tashlab turaman. 5099, 299 lik promokodlar ham tashlayman. Ha, jigarlar, 232. Bo'ldi jigarlar, endi to'xtanglar, pul past ko'raylikchi. Pul past ko'tarilmabdimikan? Mayli. Mana bu 20 уровень lik keysda nimalar bor ekan, a? Shuni umuman ochganim yo'q hali. Mana 300 143. Yaxshi bo'ladi. Mana yo'q endi. To'xtanglar, hozir sizlarga вообще удар narsa ko'rsataman. Mana bunaqa qilib upgradega o'tamiz. To'xtanglar, mana standoffni ochib ko'raylikchi. Standoff. Mana bu yerga ey jalab. Mana bu yerga 3 yozasiz. Keyin mana bu yerga yozamiz. 25 qo'yasizlar mana bu yerga. Hamma aytadi 5x qo'yinglar, 5x qo'yinglar deb. А так 25 ta ham нормальный beradi mana. Mana buni qo'yib telefonni zaryadkaga qo'yaveramiz. Mana buni qaranglar. Mana bunaqa qilib bosib tashlaymiz, bosib tashlaymiz. Endi qaranglar jigarlar. Mana buni bosamiz. Mayli. Ey jigar, qani ketdi jigar, mana 25. Mayli, sal minus bo'ldi. Ну, hechqisi yo'q. Yana bitta qo'yamiz. Bitta обнова beraveraylik. Qotyapti buldirib manimcha. Ana. E, вообще internetimiz ham qotyapti, buldirib ham qotyapti boru jigarlar. Mana YouTube to'rt yozamiz, mayli. Keyin 30 qo'yib ko'ramiz. To'xta. 30 qo'yib, нормальный olib ketsa jigarlar, вообще gap yo'q bo'lib ketadi bor. To'xtagin san. Shunday qo'yamiz. Ha, bitti. Ha, jigar bitta bergin. Mayli jigar, mana 210 bo'ldimi? 220 bo'ldi. Endi mana bitta нормальный кейс bo'lsa, endi keysga o'tamiz-da, keys ochib yuboramiz. 199 ga вообще ko'zim вообще